money, money, money. Money, money. Money, money, money. Money, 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 money. Money, money. Money, money. Money, money, money. Birinchi raundning 4-o'yinini boshlaymiz. Yigitlar, biz hozir Ilshan shahridagi One Moon'damiz. Ha, aynan shu raundni men hazil bilan boshlamoqchiman. Qanaqa hazil bilan? Siz nima uchun akvapark One Moon deb nomlanishini bilasizmi? Ilsanda bo'lgani uchunmi? Ha, to'g'ri. Bu axir juda ham oddiy-ku. Il 1, Santoq, Ilsan. Xo'sh, yigitlar, keyingi o'yin orqamizdagi suv havzasiga tegishli. Ular pastga tushayotganlarda suratga olish guruhi tomonidan berilgan matematik savollarni yechish kerak. Har bir jamoada 3tadan urinish bor. Agarda durang bo'lsa, g'oliblarni aniqlash uchun viktorina o'tkaziladi. Ushbu raundni jin jamoasi bilan boshlaymiz. Demak, men birinchi bo'lsam maylimi? Yo'q, men daxoroqman bunda. Chunki sen matematik savollarni yaxshi yechasanmi? Har doim ham emas, lekin ba'zan 2 ko'paytirilgan 16 qo'shuv 4 necha bo'ladi? Bu juda ham oddiy-ku, 36. Ha, amalasa bo'ladi demak. Unda kim birinchi bo'lib boradi? Men boraman. Chimin birinchi bo'lib boradi. Hoy, Chimin, omad tilayman. Ha, omad. Yetib keldim. O, tiqilib qoldimi? Bu qo'rqandan bo'ladimi? Boshqaruvchi avval aytgan edi, sizlar to'g'ri tushishni bilishingiz kerak. Ajoyib, u qo'llarini ishlatyapti. Ha, endi yo'lni topdi. Men yurishimga to'g'ri keldi. Hoy. Men pastga tusha olmadim. Javob 27. Axir bu juda ham oddiy-ku. Iltimos, nima haqida o'ylayotganingizni ayting. Hoy, u chiminga qaraganda ancha tezroq pastga tushyapti. U osonlik bilan tushyapti. Qancha vaqt pastga tushadi? Biz hali ham uni ko'rmayapmiz-ku. Mana u, mana. Karta g'ijimlangan. Menimcha u bahona qilyapti. Ha. Hoy, men hech narsani ko'rmadim. Men uni o'qiy olmadim. Aslida olganda men umuman hech narsani ko'rmadim. Men hatto bir raqamini ham ko'rmadim. Ha, sen shikoyat qilsang bo'ladi. Rostdanmi? Jamoa a'zolari uchun video xabar qoldir. Ishtirokchilar hamma savollarga javob berdi deb o'ylaysanmi? Men ularga ishonaman. O'zingacha, o'zingga ishonasanmi? Yo'q, men o'zimga umuman ishonmayman. Men harakat qilaman. Ha, lekin yaxshi boshladi. Hoy, uni pastga tushishiga qaranglar. Ha, tez tushyapti. Sirpanga birinchisi bo'ldi. Savol kartasi qayerda? Men savolni ko'ra olmadim. Yigitlar, nega qo'ng'iryapsizlar a? Hoy, axir menga savollarni qachon o'qish kerakligini aytishmadi. Kim xohlaydi endi? Namjon, men birinchi boraman. Keyinroq ko'rishamiz unda. Qanday bo'lyapti? Zo'rmi? Men savolni ko'rdim, ha. Men bunga aminman. Menimcha javobi ha, albatta 10 ayro 6 bu 4 ga teng. Ha. Tayyormisan? Hoy, axir meni magistr darajam bor. Yoqimli sayohat ustoz. Olg'a.
qanday ekan? Qani, qayerda? Menimcha u savolni ko'rmadi. Ha, menimcha u qila olmaydi. Hoy, javob undan 20 gacha, undan 20 gacha. Yo'q, u 1dan 10 gacha edi. O, bu 1 yoki 2. 25. Noto'g'ri. Sulfi tayoq menga kartani to'sib qo'ydi. Nima qilishim kerak edi? Qani, qayerda? Shunchaki pastga tushishim kerakmi? Qo'rqyapman. Qo'rqma. Bu menda birinchisi axir. Menda ham birinchisi va bor. Daf bo'l bu yerdan. A? Keta qol endi. Rostdanmi? Boshla, qani, olg'a. Bo'l. Uni yuzini ko'rish ancha qiziqarli. Xo'p, mazza qilyapsanmi? Ha? Bu mantiq juda ham tez olib chiqyapti. Va, men uni ko'rmadim. Yo'q, ko'ra olmadim. Men uni ko'ra olmadim. Hoy. Men uni ko'rmadim. Bu la'nati matoq meni juda ham tez pastga tushirib yubordi. Savolni esa ko'ra olmadim. Javob 1dan 20 gacha. Yaxshilab o'ylab javob ber. Hoy, men seni aldaganim yo'q. Javob 1dan 20 gacha. Savolni ko'rmadim. Uchmi? Noto'g'ri. Hoy, suv tufayli axir hech narsa ko'rmayapti-ku. Buni suv to'g'ri yuzga sachrayapti. Nima qilishini bilmayapman. Hey, josus. Men ham, rostdan? Men ketdim. Ha, shuga, savolni ko'rdingmi? A? Nima? Menmi? Yo'q, ko'ra olmadim. U yerda savol bormidi? Men umuman e'tibor bermabman. Demak, bolalar bizda durrang, lekin bizda faqat g'oliblar borish kerak. G'oliblar jangi bo'ladi. Aniqrog'i to'g'ri javob berganlar borishadi. Kim boradi yana? Yana bitta savolga javob berishimiz kerak va maxsus kostyum kiyib tushasiz. Menimcha bu qiziqroq bo'ladi. Meni birinchi borishim kerak meni? Olg'a, biz senga ishonamiz. Biz durrang tufayli yana shu yerga keldik. Maxsus himoya kiyimidamiz. Tezroq tushish uchun. Olg'a, Rep Monster. Vau, qoyil maqom. Va, bu juda ham tez, juda ham tez, juda ham tez. Jin ursin, bu kostyum tushni juda ham tezlashtirar ekan-ku, qo'rqyapman. Men savolni ko'rdim, lekin 3 ko'paytirilgan 5 ni ko'rganimga aminman, ammo misolni oxirgacha ko'ra olmadim. Iltimos, to'g'ri javob ber. Menimcha bu bo'lish bo'lgan. Shuning uchun javob bersh. Noto'g'ri. Unday bo'lsa 12, to'g'rimi? 12 mi? Ayrima bo'lgan edi. Jin ursin. Olg'a! Savolni ko'rdingmi? Menmi? Ha, ha, albatta ko'rdim. O'ylaymanki, biz g'alaba qozonamiz. Qanaqasiga? Iltimos, kameraga qarab javobingizni ayting. To'g'ri. Javob berdingmi? Ko'rdingmi? 9. 9. Men ketdim, qani? U ko'rmadi. Yo'q, u ko'ra olmadi. Yo'q, to'g'ri javob. Men faqat qora qog'ozni ko'rdim. Javob
Aytdim ko, men ko'ra olmadim. Siz 14-yanvar dedingizmi? Javob yetdimi? Yo'q. G'olib ko'pchilik anglab turganidek, kichiklar jamoasi bo'ldi. Endi esa ovqatlarni tanlang. Biz buni yaxshilab o'ylab ko'rishimiz kerak. Agar biz noto'g'ri narsani tortib olsak, ayg'oqchi nima bo'lishidan qat'iy nazar hamma narsani o'zi oladi. Ayg'oqchi kimligini topishimiz kerak. Agar topmasangiz, ovqat yemaysiz. Oh, qo'yel, mening qo'llarim oltin. Biz hozir ayg'oqchi kimligini aniq topishimiz kerak. Yo'q, ay nimani tortib olding? Bizda kombo tovuq nagistilari. Hay, biz uni topishimiz kerak endi. Yigitlar, hozir mening qo'llarim oltinga aylanadi. Demak, desert uchun charrus va sariyog' va mol go'shti bilan qo'rilgan guruch bo'ldi. Men esa tovuq nagistilarini xohlayman. Iltimos, menga bir bo'lak bering. Men josus emasman. Ayg'oqchi g'olib bo'lsa ham menga bir bo'lak bera olasizmi? Bolalar, bu hozir muhim emas. Ayg'oqchi kimligini topguningizcha, ayg'oqchi shuga emasmi? Yo'q, men josus emasman. Axir men boshlovchiman. Hatto o'yinlarda ham qatnashmadim-ku. Sen meni ayblamoqchimisan, to'g'rimi? Hoy, axir shuga quloqchinlar deydi-ku, quloqchin. Chunki har doim yolg'on gapirganda yashirincha jilmayadi. U quloqchin taqib olgandi. Men josus emasman. Men boshlovchiman. U hatto o'yinda ham qatnashmagan. Yaxshi, endi so'nggi o'yinni o'ynaymiz. Olg'a, olg'a! Yaxshi bolalar, bu Ram BTS qaytib kelgan shpion. Bu bizning, demak, bugungi so'nggi o'yinimiz bo'ladi. Kim o'ylabdi deysiz? Kichiklar jamoasi bularning hammasini a'lo darajada o'ynab kelishdi. Endi esa ularni biz tabriklab qo'yishimiz kerak. Nima dedingiz? Odatda josus mag'lub bo'lgan jamoada bo'ladi. Agar ayg'oqchi g'olib jamoada bo'lsa, u o'zini ko'rsatmaydi. So'nggi o'yin natijalariga ko'ra ayg'oqchini topishimiz kerak. Shunday ekan, iltimos diqqatingizni jamlang. Demak, so'nggi o'yin bilan men sizlarni tanishtiraman. Qur bo'yicha pastga tushing va 10 soniya ichida manzilga yetib boring. Boshqa jamoa a'zolari bilan bir xil harakatni, kalit so'zini yoki iborani ko'rsatish kerak. Qoidalar hammaga tushunarli bo'ldimi? Ha, bolalar tayyormisiz? Biz har doim tayyormiz. Ular tayyor. Ular pastga tushadimi? 1 2 3 Hay, hay, yigitlar, bo'la qolinglar, shoshiling, bo'ling. Bu kalit so'zi. Ha. 1 2 3 hayvon, ya'ni tuya. Tushundingizmi? Tushundingizmi? 1 2 3 Noto'g'ri, xato. Xato? Qanaqasiga? Hay, nimasi? Axir men boydan beri tuyaning boshini ko'rsatyapman-ku. Bu nimasi bilan tuyaga o'xshaydi? Vaqt tugadi. Hey, bu sigirning boshi. Qayta boshlaymiz. Vaqt tugadi. Hammasini o'z vaqtida qilganimiz ma'qulmi-kun? Ha, birgalikda qilganimiz yaxshi. Xuddi raqs kabi sinxron qilamiz, tushundingmi? Ha, albatta tushunaman. Faqat buni qilma, maylimi? Unda sen ayg'oqchi bo'lib chiqasan. 1 2 3 Demak, sizni savolingiz kalit so'zi futbolchilar. 1 2 3 Pak Jisung. 9 8 7 Pak Jisung. Noto'g'ri, noto'g'ri. Noto'g'rimi? Tayyorlaning. Kalit so'zi uchun juda ham ko'p harakat to'g'ri keladi. A, keling, undan ko'ra joylarni almashtirib olamiz. Shunchaki biroz oddiyroq bo'ling. 1 2 3 Aylan, aylana bol, aylan. Keyingi kalit so'z Jungkook. 1 2 3 Nima qilyapsizlar? Bu Jungkook o'xshamaydi. Kattalar jamoasi yana urinib ko'radi. Oh, yeah.
Demak, tayyorlading. 1 2 3 mushuk. Hoy, ular panjani ko'rsatishdi. Nihoyat ular 4-chi urinishda uddalashdi. Keyingisi kichiklar jamoasi. 1 2 3 Sizda sabzavotlar mavzusi. Yaxshilab o'ylab harakatlarni bajaring. Xo'p, 1 2 3 lovyer nihollari. 1 2 3 Mutlaqo muvaffaqiyatsizlik bo'ldi bu. Bunisi ancha yaxshi mavzu. Big Kid Entertainment. 1 2 3 prodyuser Banshi Hyuk. Vay, Jungkook'ning qilig'iga qarang. Axir unday qilmagan-ku. Nega unday qilding? Demak, juda oddiy savol. Ha, bu savol haqiqatan ham juda oddiy. 1 2 3 yurak. 5 4 3 2 1 qani? Hoy, bunday qila olmaysiz. Axir jin ham qo'lni ko'targandi-ku. Yo'q, bu mumkin emas. Men qo'llarimni ko'tarmadim. Orqamda turgan edi, mana bunday. Boshidan. Bor, rostini aytsam, yomon urinish bo'ldi. Siz buni zo'r qildingiz va kalit so'z aegyo. Puing puing. 1 2 3. Puing puing. To'g'ri. Ha, va nihoyat kichiklar jamoasi missiyani uddalashdi. Yaxshi bolalar, yana bitta savolga javob berishingiz kerak. Iltimos, kalit so'z o'ylab toping. Shunday qilib, hayvonlar mavzusi bo'ldi. 1 2 3. Gorilla. Hoy, barchangiz yutqazdingiz. Yo'q, yo'q, kech qolding. Yo'q. Siz juda sekinsizlar. Yo'q, unday emas. Kattalar jamoasi g'alaba qozondi. Yo'q, oldida. Bo'lishi mumkin emas. Axir u bizdan keyin bajardi-ku. Bu yerda kim g'alaba qozonishi umuman muhim emas. Hamma g'alaba qozonishga harakat qildi va yutqazish niyati yo'q. Ular hech nimadan voz kechishmayapti. Demak, kattalar jamoasi g'alaba qozondi. Tabriklaymiz. Men orziqib kutgandim. Marhamat qilib, qog'ozlardan birini torting. Agar g'olib kimligini aniqlamasak, hoy, menimcha biz o'zimiz bilan faxrlanishimiz mumkin. Bu ajoyib. Endi bizda to'qim bo'lsa va bizda gamburgerlarning to'liq to'plami bor. Cola? Hoy, yigitlar. Keling, qancha nalaganingizni hisoblaylik. Demak, kattalar jamoasida nechta? 5 ta. Bizda 5 ta. Ha. Demak, kichiklarda esa 8 ta. 8 u 5 hisobi bilan g'olib jamoa bu kichiklar jamoasi. Tabriklasak bo'ladi. Endi esa bemalol dam oling. Issiq jakuziyda bahramand bo'ling. G'olib jamoani taqdirlagandan so'ng esa mag'lub jamoani esa jazolash kerak bo'ladi. Barakalla, oldinga. Parkda juda qo'rqinchli attraksion bor va u 2 odam uchun mo'ljallangan xolos. Men bundan omon qola olmayman. Demak, hamba hozir pastga tushadi. Demak, kim ayg'oqchiga kamroq o'xshasa, o'sha tushmaydi. Biz hozir buni hal qilamiz. Ha, albatta, qana ketdik. Olg'a. U albatta josus emas. Yo'q. Ha, men umuman josus emasman. Demak, jig'ob hamda jin jazolanishga tayyorlanishadi. Qani yigitlar, ketdik. Menimcha bu ahmoqona fikr. Ko'chada bunday sovuqda tushish bu
Bu hakikaten ham katık cazı o. Vay, sen gel otur. Hadi demir abi sana. Hadi tamam ya. Bir, iki, üç, olga. Ay, yücün ursun. Şoşlaylık. Bunday soğukta pingvingda farkım kalmadı. Haydi bunday oyun oynamayman.